Salom do'stlar, sizlar bilan Shoh Gaming kanali. Bugun sizlar bilan qo'limdagi turgan 5 ta super TNTlarni portlatamiz. Qani go do'stlar. Birinchi TNTmiz bu atom TNTsi shekilli. Mayli, buni oxirida portlatamizmi? Albatta yo'q. Men hozir zажигалкani olib olishim kerak. Do'stlar, eng zo'r bir-biridan zo'r modlarni olishni xohlaysizmi, do'stlar? Unda Minecraft 888 ga kiringlar. Shu yerda eng zo'r modlar. Bu Minecraft qotib qoldimi dachi? Hay, buni portlataylik. Nima bo'lyapti? Minecraft qotib qoldi, do'stlar. Telefonim to'kara olmadi. Nima bo'lyapti? Qo'y, men tepaga uchishim kerak. Nima bo'lyapti? Ucholmayapman ham. Minecraft qotib qoldi shekilli. Voy! Nima bo'ldi Minecraft? Oy. Minecraft qotib qoldi, do'stlar. Nima bo'lyapti? Зажигалкani qo'limga olmay. Voy, do'stlar, hamma yoq nima bo'ldi? Do'stlar, Minecraft qotib qoldi, biroz turishimizga to'g'ri keladi, voy. Men qani mana bunday qilaychi. Bunday qilay. Bo'lmayapti. Bo'ldi. Sal-pal to'g'rilandi, do'stlar. Minecraftga nima bo'lyapti? Voy! Do'stlar, hali bu kichkinasi. Shunchalik telefonim qotib yotibdi. Do'stlar, super TNTmi yo bu? Eng superlari ikki karraligi nima bo'ladi, do'stlar? Atomligi mana shunday qotirib tashladi, do'stlar. Men bundan 10 ballik sistemadan men necha ball qo'ysam ekan? 6 ball qo'yaman bunga. Nima bo'lyapti Minecraftga? 6 ball qo'yaman, do'stlar. Minecraft o'zi qotib qolyapti. Nima qilishni bilmayapman, qotib qoldi. Ana ularga qaranglar, do'stlar. Judayam super TNT ekan. Judayam mas'ul bo'ladi. Bo'ladi. Har holda o'zim kreativda uyilib ketsam, babag' bo'lib uyilib ketar edim. Oho, shuncha yerga o't ketibdimi? Do'stlar, sizlar ham kommentariyalarda yozib qo'yinglar. Necha baho berasizlar bularga? Men shuni bilmoqchiman, do'stlar. Kommentariyalarga albatta like bosib qo'yinglar. Kommentariyalarga yozib tashlanglar, to'ldirib tashlanglar, iloji bo'lsa. Babag' bo'lib hamma yer to'lib ketsin. Sizlar shu vaqt gaming. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, like bosmaganlar. Minecraft o'ziga kelguncha unga tegmay turaman. Shunda o'ziga kelib qolarmi deb o'ylayapman. Bu modlarni sizlar aytganimdek shu kanalda topasizlar. Modni Minecraft 888 degan joydan topasizlar. Do'stlar, judayam zo'r modlar bor. Ishonaveringlar, eng zo'r modlar. Men mana TNT modini ham shu yerdan olganman. Eng zo'r Red modi, nima modlar desangizda topib berishadi, do'stlar. Xohlagancha topib berishadi. Minecraft o'ziga kelmayapti-dachi. Do'stlar. Tushay. Вообще qatib yotibdi bu. O'ziga kelganmikin deyapman. O'ziga kelibdi o'ziga. Do'stlar, mana ikkinchi TNTimizni portlatamiz, lekin teparoqqa chiqamiz. Teparoqqa chiqamiz, qo'yamiz buni. Babam qo'yamiz. Yonadi, hozir uchadi, hamma yer uchadi, et ketadi hamma yerga. Ya, shu xolosmi? Do'stlar, narigi TNT yaxshiroqmi deyman-da. Bunga 10 ballik sistemadan o'zingiz baho berasiz. Men bermayman. Meni nimam gapim bunga 3 ball. Oddiy TNT ham shunday portladi-yu, do'stlar. Bir sal-pal nima quvvatliroq ekan. Нормальный. Men bunga 3 ball berdim. Bo'ldi, 3 ball berdim men bunga. Menga yoqmadi bu dachi, do'stlar. Mana bitta yana bittasini portlatamiz. Super TNTmikan desam, nima, qanaqa TNT? Nima? Nima portladim o'zi? Nima bo'ldi? Minecraft yana qotib qoldimi? Shu ham super TNT bo'lsa kerak. Do'stlar, Minecraft вообще qotib qoldi. Nima bo'ldi o'zi? Tepaga qarab turamiz endi. O'ziga kelmaguncha qaraychi, qaray, bitta qaray, qaragim kelyapti. Nima? Hali ham qotyapti Minecraft. Voy, do'stlar, nima bo'ldi? Bu Minecraft voy boy. 10 balli sistemadan men bunga 8 ball berdim, do'stlar. Minecraft judayam qotib qoldi-yu. Voy. Voy. Aytib o'tirmanglar, judayam qotib qoldi-yu. Minecraft o'ziga kelguncha kutib turamiz. Men bunga 8 ball berdim. Sizlar qancha ball berasizlar? Narigidan jonliroq nima? Yaxshiroq portladi lekin. Bu modlarni aytganimdek Minecraft 888 dan topasizlar. Uni kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar va yana kanalga obuna bo'lgandan so'ng nimaga kirasizlar, gruppasiga kirasizlar, shu yerda o'zi chiqadi gruppasi, nimani tagiga bosasizlar, shu yerda gruppasi chiqadi. Ana shu gruppaga Shoh Game jo'natdi meni deb, Shohrux jo'natdi meni deb qo'ysangiz bo'ldi, do'stlar. Shohrux jo'natdi deb qo'ysangiz bo'ldi, men sizlardan minnatdor bo'laman. Mana shu videoni tomosha qilib turgan Temur degan do'stimizga rahmat, bizlarga mana shu modni tashlab berdi. Bu adminning yordamchisi, esingizda qo'ying. Ismi Temur emas edi. Rahimboymidi? Rahimboy edi, Rahimboy edi. Nima bo'lyapti? Bittachi endi tegmay turamiz, do'stlar. Videoga like bosib qo'yinglar, obuna bo'linglar, kommentariyalar to'ldirib tashlanglar, iloji bo'lsa. To'ldirib tashlanglar. Yaxshilashib boshlabdi. Uchalik yaxshilashib boshlabdi. Yo'q, nima bu yo'q? Hech ko'rsatmayapti. Anqara judayam qotib ketdi-da. Nima bu yo'q? Ko'rsat bu yoqni. Do'stlar, mana o'ziga endi kelyapti. Minecraft endi o'ziga kelyapti mana. Endi yana bitta To'rtinchi super TNTni portlatamiz. Qani, go. Bitta qo'yamiz. TNT deb yozib, portlatamiz. Давайте portlatgan nima bo'ladi? Teparoqqa chiqamiz, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy, voy! Nima bo'lyapti? Mana shu yerdan turib tomosha qilaylik, do'stlar. Videoga layk va obuna bo'linglar. Nima bo'ldi-dachi? Qo'ylar. Yo. Vo, 10 ballik sistemadan necha ball qo'yasizlar, o'zingiz ayting. Men bunga 9 ball qo'yaman. Narigidan sal-pal jonliroq qildi. Mayli, bunga 9 ball qo'yamiz. 9 ball yarashar shunga. Do'stlar, kommentariyalarda hammani kommentariyasini ko'raman. Keyin bir брат imizni kommentariyasini ham ko'raman. Kommentariyalarni to'ldirib tashlanglar, do'stlar. Вообще to'ldirib tashlanglar. Minecraft o'ziga keldi, lekin mana bu yoqlar ko'rsanmayapti. Har doimgidek Minecraft bu yerda qotib qolgan. Nima bilan? Nima bo'lyapti? Ko'rsat bu yoqlarni. Ko'raylik, armanda qilib ketmaylik. Ko'rsat, o'lgaysan. Nima bo'ldi? Mana yu, mana yu bo'ladi. Endi oxirgi nima deb yozib qo'yibdi? Rimni bosh TNT deb yozib qo'yibdi. Oxirgi TNTmizni portlatamiz. Qanday portlaydi? Voy, do'stlar, supermi deyman u. Supermi deyman, bittada olib yuboradi-yu. Portlataylik, ko'ramiz. Do'stlar, super TNT bo'lsa, 10 ballik sistemadan har doimgidek. Mayli, bunga 4 ball qo'yamiz. 4 ball qo'ydik, 4 ball. Do'stlar, shu yerda videomiz tugaydi. TNTlarga baho beringlar, eng zo'r TNTlarga baho beringlar. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi TNTlarga raqamni yozib baho berib ketinglar. Sizlar bilan Shoh Gamer bo'ldi, do'stlar. Do'stlar, men sizlarga bitta kanalni tavsiya qilmoqchiman desam adashasiz. U mening kanalim. Do'stlar, videoga like va obuna bo'linglar. Qani go.